Barchaga ma'lumki, mamlakatimizda 2. jahon urushida qahramonlarcha ishtirok etgan ajdodlarimiz ruhini shod etish, ularning xotirasini abadiylashtirish maqsadida tashkil etilayotgan G'alaba bog'ida ayni damda qurilish ishlari jadal sur'atlarda olib borilmoqda. Mazkur bog'da barpo etilayotgan Shon-sharaf muzeyi hamda bog'ning hovlisida, ya'ni ochiq maydonda 5 ta hududdan iborat xotira maydonlarini qurib bitkazish bo'yicha muhim ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan 1941 va 45 yillarda O'zbekistonga evakuatsiya qilingan bolalar, mash'um urush manzaralari, o'zbek xalqining urush ortida ko'rsatgan xizmatlari, jang maydonlarida halok bo'lgan o'g'lonlar hamda harbiy texnika vositalari namoyishiga taalluqli hududlarni barpo etish bo'yicha maxsus ishchi guruh tomonidan amalga oshirilayotgan tashkiliy ishlar o'z samarasini bermoqda. Bugungi kunga qadar respublikamizning barcha viloyatlaridan Shon-sharaf muzeyi uchun 15 mingdan ortiq eksponatlar yig'ildi. Albatta, bu yerdagi tarixiy liboslar, o'sha urush yillariga oid harbiy texnikalar, tibbiyot anjomlari, mana shu urush yillarini eslatuvchi fotosuratlar, bularning barchasi go'yoki sizni o'sha davrga yetaklaydi va o'sha davrda bo'lgandek his qilasiz o'zingizni. Bu yerda bugun respublikamizning barcha hududlaridan urush yillariga oid tarixiy eksponatlar kelishda davom etmoqda. Ayni paytda Xorazm viloyatidan ham bugun bir muncha mana shu urush davriga, urush yillariga oid hujjatlar, fotosuratlar ancha jamlanib qolgan. Shunday maktub bizni diqqatimizni tortdi. Demak, xorazmlik 2. jahon urush qatnashchisining oila a'zolariga yo'llagan sog'inchli salom deb nomlangan maktub. Bu yoshlarni o'sha davr bilan yaqinlashtirish va o'sha paytdagi askarlarimizni, o'sha yurt o'g'lonlarining kechinmalari bilan bir yaqindan tanishish imkonini beradi. Agar o'qiy olmagan taqdirimizda ham ko'rish orqali bir insondan qandaydir his kechinmalar o'tadi. Ta'kidlash joizki, eksponatlarning asosiy qismini harbiy texnikalar, meditsina asboblari, ilm-fan hamda san'atga taalluqli bo'lgan anjomlar, shuningdek, frontga ketgan hamda front ortida xizmat qilgan mard o'g'lonlarga taalluqli shaxsiy buyumlar, ularning o'z qo'llari bilan yozgan maktublari hamda qurol-aslahalar tashkil etadi. Hozirda Shon-sharaf muzeyi uchun eksponatlarni yig'ish ishlari davom etmoqda. Shon-sharaf muzeyining tashkil etilayotganligi vatandoshlarimiz qalbiga o'zgacha g'urur va iftixor bag'ishlamoqda. Jumladan urush qahramoni Muhammad Hasan o'g'li Solih otaning farzandlari ham ushbu muzey ochilishini o'zgacha mamnuniyat bilan qarshilamoqda. Bu nafaqat bizani oila, butun O'zbekistonni, o'zbek xalqini tanitish degan gap bu. Dunyoga haqiqiy qilgan o'sha jasoratlarini, mehnatini, mashaqqatini ko'rganini hammasini yuzaga chiqarish. O'zbek millatini xizmati juda ulkan. Nafaqat frontda yo'q bo'lib ketganlari, Donbassga ketganlari, o'sha yerda vafot etganlari bor. Jasorat ko'rsatgan, ular ham hammasi hayotini tikkan kelajak avlod uchun. Ular otasining xotirasini abadiylashtirish hamda yoshlar ongida vatanparvarlik tuyg'usini shakllantirish maqsadida bir necha yillar muqaddam uy muzeyi tashkil etgan. Shu urushda bo'lib ko'rib kelgan narsalarni, har xil voqealarni gapirish ham istamasdilar. Men urush to'g'risi 2 marta so'raganman. 2 martasida ham qo'y urushdan so'rama mendan. Hamisha yaxshi hayotdan gaplashaylik. Uni eslamay qo'ya qolaylik dedilar. Odamlar hammamizga juda yumshoq muomalada bo'lganlar. Qo'ni qo'shilarga ham faqat orqalaridan yaxshi gap eshitib yuramiz. Mashaqqatli kunlarda o'z safdoshlariga o'zining odamiyligi, rostgo'yligi va fidoyiligi bilan o'rnak bo'lgan Solih ota jangovar vazifalarni bajarishda ko'rsatgan jasorati uchun qahramon unvoni va bir qator ordenlar bilan taqdirlangan. Bugungi tinch va osuda kunlarimizda ajdodlarimizning munosib hissasi bor. G'alabaning 75 yilligini nishonlash, suronli janglarda qatnashgan urush qatnashchilari va front ortida qahramonlik ko'rsatgan o'zbekistonliklar jasorati haqida keyingi dasturlarimizda ham tanishtirib boramiz.